Ana zula buruk yani baka. Oho. Ana. Aktadar da kalay. Tortin de mahfuz apa. Yo, rasim de tort. Yanagi man dedi, ana qalib dedi, qantam ulanamiz, chiqmayin birinchi ya dedi. Man ko'tarolmayman dedi. Nima qilay, bala qolam. Shu birinchi sinfga paytda kitobni ochib, tilkuni chizgani man hayron qoldim. Alam qilib, qanday ular nima qilsam, nima qilsam deb o'ylayman. Hayron ne, nima qilmaydi, qatnaymadi, moshinlarga chiqishda qiynaladi. Moshinga mana damazdan borib keladi, uni oyog'ini tutab chiqishga qiynaldi. Internetga qo'yishga harakat qilyapman, shuni joyim topolmayapman. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bizlarni ko'rib turgan uzoq yaqindagi barcha homiylarimiz, hamkorlarimiz. Mana
O'g'lim shaharga o'ynab turib o'zini qalamidan tashlab ayotsinmi, 2 yosh o'sindi. Son suyagi yorilish bo'ldi. Ular keyin gips qildirdi. Gipsdan chiqqan ekan hayajon ayol tijilyapti, yumshoq deb yig'laverdi. Uni davolatishga bordim. O'sha 2 yoshdan beri hozirgacha davolatib kelaman, massaj o'raman. Faqat yuqoriroqlarga olib chiqishga tashlay olmadim. Asosan shu ayol yaxshi qilish uchun dori darmonlar yozyaptida man uni o'shani imkoniyatim bo'lmayaptida kuchim yetmayapti. Shunga endi ha endi mana hamza davolayaptilar, ha rahmat shu kishiga qo'llari kuyancha yordam berib bizarni imkoniyatimizga qara kuchimiz yetganga qara dori darmon yozyaptilar. Har 3 oyda 2 kasini davolatib kelaman. U akasi nima degan? U akasiga bo'sh holatda menga nisbatan o'ta yaxshiroq, uni reumatizmdan chiqqanlar. U menga sinish bo'ladi menga. Bu qanday bo'lgan? Nogironlik qanday bo'lgan? U nima 7 yoshdan keyin aytardi, qusurdi. Bu qator uni ham Samarqandga yubordim, uni reumatologiyaga reumatizm chiqqan. Qariyatda oyoq, mash reumatizmni oyoqda qatqa bo'lsa, og'rimasa, o'sha qarab ketaveradi davolatmasi. Halajlarcha o'zaradi. Degani uchun uni ham davolat bermalik deb bundan nisbatan yaxshi. Asobiy ham qutulib ketolgani yo'q, lekin anavlar bor. O'sha reumatizmga qarshi ukollar oldi. Hozir olib keling deyapti Zarina doktor. Bu ayta aya deyga davolanganimni nima yaxshi bo'lgan nima qilaman? Qo'rqqan to'g'ri bo'ldi. Man yaxshi qilayotgan ukol o'sha mayli davolanaychi natijam yo'qda aya deyaptida man maktabdan qoldirmay deydi man darsdan qoldirmay aya deyaptida man ezib ketaman itta qanday sani kelajakka tayyorlayman o'g'lim mana shuncha odamlar bizga yordam qilib sizlar bir yaxshi inson bo'lib yetishinglar man o'zim nogironligim uchun sizlar qiynalmanglar hayotga degan maqsadga bularni yo'llayman o'zim 1 metrgacha yaxshi ko'raman undan keyingisi shartam o'zini tanimayman hozir sizlarga yaqin kelarsizkin men garisantan istadi o'zini bilmasi diagnozni tasdiqlamaydi xo'jayin aqlidai man qornimni yorib nima o'lam ofitsar o'laman bu kishiga rosaka vizini operatsiya qilish kerak deyapti xususiylarga qilayotgan deya qilolmaymiz deyapti menga davolayveradi kateter almashtiradi har 20 kun bir oyga shunga maslahatlashgan bo'ldim kattaroq joyga chiqmadingizmi toshkentlargami qancha mablag' demadimi yo'q toshkentga chiqqanman shunday joyda bir chiqib ko'rish kerakda daromad kim pensiya olyapti kurtalarimiz ham olamiz 500 olasizlar kurtalar hozir bu uyga nimalar mol olganman
Şükür oğlum, bir troll oldum, bir troll şükürüm. Hazır mı ne abi? Fatih abi? Yok, en yakın akıbı abi. Amol bok sarı tarz bor. Yani bir yağın bir dakika ama yağın ilk gün kalanız. Ha, bok olası da mı? Ha, bok. Tavuk, nimalar bo'lsa, paranda. Bir 20 ta 30 ta tovuq qilsa ham boqalasan. Mana homiylardan tovuq olib berilsa, boqasiz. Masalan, bir kunga 10 tasi tursa, ertasiga 20 tasi. Kuningiz o'tadi. Mana bozorga chiqsangiz, turbisin pul bo'ladi, to'g'rimi? Buni qila olasiz. Tadbirkorlikni bemalol boshqarib keta olasiz-da. Hozir endi mana bu chizganlari bo'yicha nima ano qilyapti? Mo'jallar qanday bo'lyapti? Bu hozir to'qqiz sinfda o'qiyapti, bu yil nashrga qarshi o'qishga boraman. Imkoniyatsizdan bo'lyapti. Shuni bilmasa yana oyoq olib qilib kelaylik, ro'yxat bo'layotgan chiqdi. Yanagi man deydi, ano qilib deydi, qantam ulanyani tutmayin birinchi oya deyapti. Man ko'tarolmayman dedi. Nima qilay, balam bilmasam dedi. Nima qilamiz dedi. Yo, mani kutromu, mail, nima desa, ma qo'limga kelgancha chizmalarini, ranglarini, qog'ozlarini olveryapman-da. Lekin avvalam mana ish qilib, mana natijasini chiqaribsan, mana shu narsalar olveryapman, halollayapman. Ha, bog'im birga bo'lar-da, yo'qmi? Deb nima qilyapman? Faqat yerga qon ta'minlangan bizada aytmay, mail to'lovchim, qiynalsam to'lovimiz ayadi-da. Endi o'g'il bola uyalyapti-da. Har narsa o'zini uradi-da, qiziqishida. Kelajagi bo'lsin sanoat, harakatchan. Harakatchan. Shuni og'zimga olaman, bu yerdan. Endi buni olish. Xuddi bitta bag'ir ustida. Sanam kecha. O'tir qani. Ha, sanam bir ijodingni anaqacha. Ha. 5. 5. Yana 5. Shuni qissa qatdagan, hayron qolaman, shuni kitobda, shuni ola, shuni ko'chib qo'yapti. Shuni chizmasam, qila hayron qolaman. Shu birinchi sinfga qaytib kitobni ochib, trikuni chizgan ham hayron qolaman. Qanday ularni maqsad, nima qilsam, ayamaning mustamata qatni madalar, mo'shillarga chiqishni qilmalar. Moshinga mana damazina borayib keladi, mana ayog'ini tutab chiqishni qilmadi. Internetga qo'yishga harakat qilyapman, shuni joyim topolmayman. Oxin bo'lsa aytardik, ular aytishdiki, birinchi chiqib beraman, narsa qilaman, nima o'zi narsa qilolmay ekan, seni o'zi o'qitaman dedi, lekin man ichib ochib, ayam maktabga qatnayman, maktabga hamma darslar o'tar ekan, maktab yaxshi-da. Hozir afira shaxsa bo'ladi, liberalarga ishim shaxsa bo'ladi debdi-da. Lekin psixiatrga shaxsa bo'lmaydi. Lekin haqiqatan liberalarga ishda chuqurroq shubha bor, liberalarga ishda shubha bor. Aqlan nima ro'yda? Ikshiramiz hozir odam nima qilsa-da. Osha afira shaxsa mo'yil bir saat rasa qilamiz deyshti. Faqat o'xshashlar. Bunga oddiy faqat shunday bo'lib Yo'lda hamma qishloq. Mana bu yerda mana bu ishdan mana shu avtodan mana. Jigar, qata jigar. Yo'q, baqlarda o'sha qovurg'i aralig'idan tekshirib qo'ydi o'zini. Qovurib o'tkazib olma, gazlar yotib turdi. Yo'q, nima chidar, halol, ikkita yaxshi chiqdi. Ikkita yaxshi chiqdi. Faqat dimiq yotib turdi. Qani nimasi dimiq.
Siz bir doktorga uchrab, qancha so'mga ketishini biling. Apa, hay. Biz o'shanga qarab harakat qilamiz. Maylimi? Mana bizada mana jarayon davomida ko'rib turgan barcha uzoq yaqindagi homiylarimiz, chet davlatda ishlab yurgan yurtdoshlarimiz ga shuni iltimos qilib aytamizki, mana shu xonadonga, Furqat akaning xonadoniga turtalasa ham imkoniyati cheklangan nogironlik bo'lgan insonlar, mana o'zlaringiz ko'rib turibsizlar. Kimda kimda ehsonlari bo'lsa, homiyliklari bo'lsa, mana shu xonadonga imkon qadar yordam berishingizni sizlardan iltimos qilib so'rab qolamiz. Faqat Furqat akamiz davolanishga borish kerak, davolanishga borishga ham mablag'i yo'q. Opani ko'zlari 1 metrda og'ini ko'rish ko'rmaydi, davolanishga bu opani ham mablag'i yo'q. Ikki nafar farzandlari imkoniyati cheklangan, bularda ham davolanishga keyin shu Qarshi shahriga joylashgan nogironligi bo'lgan maktabga joylashtirishga imkonlari yo'q. Shuning uchun biz barcha homiylardan yordamlaringizni iltimos qilib so'rab qolamiz. Oldindan hammalaringizga kattakon rahmat. O'zbekiston nogironlar jamiyati Qashqadaryo viloyati Shahrisabz kitob yakkabog' hududiy bo'linma raisi Mavjuda Xudoyorova. Yo'llar uchun katta rahmat. Sandalli turiz 68 23 97. Ma'zurat. Mana sog' bo'lsizlar. Xudo shifo bersin. Nasib bo'lsa kelamiz, homiylar kelishadi mana. Hurmatlarim, joya qo'ya. Joyaman, ishqalik. Mana Alloh shu uchun menga ikkita farzand, o'g'il farzand berdi.